Salom, salom jigarlar. Xo'p, bugun 1xBet platformasida yana biz sizlar bilan do'stlar. Xo'p, registratsiya qanday qilinadi va tezda registratsiya qilishni ko'rsatib o'taman do'stlar. Registratsiya по телефону один клик поймал через соцсети. Один клик bosamiz, kim xohlasalar telefon orqali o'tsa ham bo'ladi do'stlar. Telefon raqamlarini kiritasizlar va mana bu o'rtada Casino 1x Games tanlaymiz bonus olish uchun va bu o'rtada так bunday qilamizda, Toshbet promokodini kiritamiz do'stlar. Qaysi davlatda bo'lsa, o'sha davlat tanlanadi va 18 ga to'lganlik to'g'risida bosamiz do'stlar. Va mana shunday narsa chiqib keladi, robot yoki robot emasligini tasdiqlash uchun do'stlar. Hozir tasdiqlaymiz va kimda kim bizni kanalga obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Layk, kommentariya qoldirib, kanalni qo'llab-quvvatlasalaring, albatta yangiliklar bo'lib turadi. Yangi-yangi videolarda. Xo'p, mana bittada tasdiqladik, login parolni сохранить qilamiz va bu joyda chiqib ketmaymiz birdaniga do'stlar. Настройка larni ko'rsatib o'taman, pul yechishda muammolar bo'lmasligi uchun menyuni bosamiz. Mana bu joydan manaka ko'rib turganlar, настройка безопасность degan bo'limga o'tamiz, telefon raqamini kiritamiz do'stlar. Telefon raqami kiritamiz va SMS kod keladi do'stlar. Bu joyda telefon raqami kiritamiz mana shunday qilib. Kiritgandan keyin bosamiz ko'k привязать tugmachasini va SMS kod keladi, kiritamiz do'stlar. Men kiritganman, shuning uchun hozir kiritmayman uni do'stlar. Pul yechishda muammolar bo'lmaydi albatta. Так, kanalga obuna bo'lib, layk, videolarga layklarni bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar do'stlar. Xayr, sog' omon bo'linglar do'stlar.